assalomu alaykum qadrli yurtdoshlarimiz hamda aziz obunachilarimiz yana muxbir qiz g'oyibona ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman va bugun ham kunning eng so'nggi xabarlarini yetkazish uchun harakatdaman va bugungi xabarimiz aynan prezidentimiz shavkat mirziyoyev qarshidagi prezident maktabiga tashrif buyurdilar va aynan u yerda o'z fikrlarini yoshlarimizga motivatsiyalarni bildirib o'tdilar mana shu xabarlarni oliq tafsilotlari bilan muxbir qiz tanishtirib o'tadi demak xabarimizni to'liq tafsilotiga o'tamiz prezidentimiz kuni kecha mana shu qarshi shahrida joylashgan yaqinda ochilgan prezident maktabiga tashrif buyurdilar va aynan bu yerdagi yoshlarga o'zlari haqida hamda motivatsiyalari haqida so'zlab berdilar aynan bizni yoshlarimiz aynan sizlarga hech kimda yo'q imkoniyatni yaratib berdim sizlarga faqatgina o'qish o'qish va yana o'qish talab etiladi azizlarimiz aynan o'quvchilarimiz mana shu yerdagi baxtli o'zbekistonning baxtli farzandlarini ko'rib turganimdan juda yam xursandman deb aytib o'tdilar va kunu kech izlanishda bo'linglar hayot sizlarniki ayniqsa mana shu yerda o'qiydigan o'quvchilarga katta imkoniyatlar yaratib berdim albatta sizlarga ishonch berdim sizlar mana shu ishonchimni oqlaysizlar degan umiddaman degan so'zlarni aytib o'tdilar albatta mana shu prezident maktabida o'qiyotgan barcha yoshlar xursand chunki prezident tashrif buyurdi va aynan mana shu yerdagi imkoniyatlar sharoitlarni ko'rib o'zim ham hattoki hayratda qoldim Juda ham chiroyli va go'zal hamma joy o'qish ta'lim berish usuli juda ham 'ayi tabiiy usulda va aynan bu yerdagi o'quvchilarga boshqa o'quvchilardan ko'ra ortiqroq bilim beriladi va imkoniyatlar ham keng ekan